to'q ko'k rangli liboslarda, ya'ni qora rangli desek ham balki to'g'ri bo'lar. Ochiq qora rangli deylik, keling. Ko'rinishdan maydon egalari Bunyodkor jamoasi. Oxirgi marta Bunyodkor Metallurgni 10-may kuni yutgan ekan Bruno hisobida. Keyin Neftchiga yutqazgan. OKMKda esa biroz boshqacharoq. Bitta g'alaba, bitta mag'lubiyat. Oxirgi o'yinda Kubokda Lokomotiv jamoasi Anzur Ismoilov, 7-chi Dilshodbek Ahmadaliyev. OKMKning hujumi 17-chi Sanjar Tursunov, 22-chi Shohrux Gadoyev, 27-chi to'rtta himoyachi, oldinroqda bitta futbolchi. Hozir yaxshi imkoniyat, birinchi xavfli vaziyat yuzaga keldi. Ko'raylik. Pas chiroyli. Darvoza tomon tepgan ekanda. Himoyachi daqiqada. Bizda esa hisob hamon 0-0. Top maydon tashqarisiga chiqib ketdi. Shunday chalandi. Yaxshi. Mana bunday top o'yinga kiritilishi. Hujum davom etmoqda. Jahongir O'rozov qo'shildi. Top hamon Bunyodkorda. Va mayli. Tursunov. Vosh! Zarba noaniq. Gadoyev Ivanovichdan qanday o'tib ketyapti? Urushit. Yo'q, bu xato, to'p yo'nalishini o'zgartira olmadi o'zi hozir Sultonovning o'zi. Martin Boaki. Zo'r uzatma. Mana qarang, bormadi, xuddi to'pni yo'qotayotgandek, lekin qanday uzatma. Va o'yin qoidasi buzildi. Xurshid Riyoz tomonidan. Hujumni davom ettirmoqchi bo'ldi. OKMKning hujumi davom etadi. Chiroyli kombinatsiyalar. Tursunov. To'p jarima donchasi ichida. G'iyosovdan yana to'p o'tib ketdi. Shohrux Gadoyevdan zarba. Top maydon tashqarisiga chiqib ketdi. Yana bir bor ko'rishingiz mumkin. Mana taqvoyilar hakam ham yordam berishga harakat qildi. Nafas olish bo'yicha to'qnashuvlarda balki biroz qiynalib qolgandir. Boaki kutmadi. Haqmazari. Hop, ofsayd bor ekan. Baribir ofsayd bor ekan. Olimpik Sog'diyona o'yini Sanjar Tursunov jamoa sardori. Boaki to'p bilan nazariy qo'li bilan o'ynadi. Qo'li bilan o'ynadi. O'ynamagan bo'lishi mumkin, qo'liga to'p tegdi. 22-chi Shohrux Gadoyev, 27-chi Martin Boaki, 88-chi Siyovush Haqnazariy. Ha, tekkan. To'p bilan o'ynaganda to'p tegib, endi qo'lli harakati bo'lmagan. Ivanovich to'p jarima donchasi ichida qanday qilib? Aytyapman-ku, to'p tushmadi oyog'iga. Bu yerda bemalol to'pni yana bir bor. Ha, chap oyog'iga kelib tushdi. 8-chi raqamdagi Shohruxbek Abdurahmon. Xato! Haqnazari sovg'adan foydalana olarmikan? Haqnazari aldab o'tdi. Zarba! Gol! Siyovush Haqnazari. Oh, bravo! Bakida 5-chi edi, lekin qarang. Zarba beraman deb raqibni aldab o'tganiga qarang mana. To'g'riladi, zarba beraman deb aldadi va burchakka nishonlayapti. Nishonga olyapti burchakni. Xato. Naskomidi. Juda sust harakat qilishyapti bugun legionerlar Aleksandr Kristinin jamoasida.
Topni orqaga yetkazayotganda sheriklari ham yordam berish kerak biz aslida. Yana mana ko'ryapsiz-a. O'tkurov. Voy, qarang Ahmadaliyev yutqazyapti mana shu kurashda. Topga yaqin bo'lib turgan Dilshodbekdan o'tib ketdi O'tkurov. 3-avgust kuni 1995-yil Tehron, Eron poytaxti Tehron shahrida tug'ilgan. 2021-yildan beri AKMK jamoasida to'p uzatma. To'p maydon tashqarisiga chiqarib yuborilyapti va Anzur Ismoilov 2-chi marotaba qaytaryapti. Yo'ldoshov. Zarba! Darvozabon to'pni qaytardi. Yana bir zarba. Yo'q. Vitaliy Denisov zarba darvozabon. Balkim, bilmadim. Balkim darvozabonning ustidan to'pni tushirishiga ishongandi. O Gadoyev, Gadoyev, vay Mirjamol. Nahotki to'xtab qolish kerak bu vaziyatda. Oy, Shotkurov o'tib ketdi. Yaxshi imkoniyat bor. Darvoza bo'sh, gol! Gol! Gol 1-1 Suhrob Izzatov. Hisobni tenglashtiryapti. Mehnatni tagi rohat. Harakat etdi. Sardormida Dilshoddan o'tib ketdi. Dilshod biroz avval katta qiyinchilik bilan to'pni maydon tashqarisiga chiqarib yuborgan edi. Shu bois ham charchab qolgan edi. Qoyil. Suhrob esa o'z vaqtida yetib keldi. Suhrob Izzatov 1-1. Bo'sh qolgan darvozaga to'pni tepdi.